Assalomu alaykum barchaga. Singlimiz Sabrinaxon uchun bermoqchi bo'lgan xonadonimizni muhtoj oilaga bermoqchimiz. Videoni to'liq ko'rsangiz, bu haqda batafsil aytib o'taman. Kopiyasi bilan tashlab qo'ying dedi. Tashlab qo'ydim. Уже bir haftadan oshdi. Ko'rgani ham yo'q, javob ham bermabdi. Menga aloqaga chiqmadi. Qanchalik to'g'ri, noto'g'riligini bilmadim, lekin men hali uy olganim yo'q buni. Marat Xayrullayevichga biza telefon orqali ham bog'lanmoqchi bo'ldik. Sabrinani telefon to'liq nima, qora ro'yxatga kiritib qo'yilgan. Marat Xayrullayevich bilan bog'lanish hech qanaqa aloqasi yo'q. Ular просто internetda mashhurlikka erishish uchun yoki qandaydir nimadir o'zini ko'rsatish uchun qilingan piar hisoblanadi bu. Unga hech qanaqa uy taqdim qilinmagan bugungi kunda ham. O'zi voqea quyidagicha bo'lgan. O'sha bundan bir necha oy avval, bir oydan sal oshdi adashmasam, internet tarmoqlarida aynan shu qizimizga doir videolar tarqaldi va o'sha klip jarayonida baxtsiz hodisaga uchragan ekanlar. Yaqin bir do'stimiz, bloger do'stimiz, moskvalik Iskandar aka orqali men aloqaga chiqdim va yordam berish niyatida ekanligimni aytib o'tdim. O'sha paytda ular Turkiyada ekan, ya'ni o'sha singlimiz Turkiyada paytda biz bog'landik va Telegram orqali man Sabrinaxonga yozib qo'ydim, O'zbekistonga qaytib kelganingizda aloqaga chiqing deb. Oradan biroz vaqt o'tdi va ular O'zbekistonga qaytib keldilar, adashmasam, bir haftacha oldin va manga Telegram tarmog'i orqali yozdilar, "Assalomu alaykum" deb. Keyin man iltimos qildim, pasport kopiyangizni tashlab bering deb. Man pastda ilova qilib ketaman skrinshotini. O'zi bunaqa masalalarga umuman toqatim yo'q va aslida xonadonni berish jarayonini ham biz sir saqlagan edik, chunki o'zi shunaqangi teatrlarga, piarlarga toqatim yo'q, lekin hozir majburman ko'pchilik noto'g'ri tushunganligi uchun izoh berib o'tishga. Xullas, qaytib kelganlaridan so'ng menga pasport kopiyalarini Telegram tarmog'i orqali yubordilar, lekin o'sha paytda 10 sana edi, 10, 11, 12 kunlarida bizda aksiya e'lon qilgan edik. To'g'risini aytadigan bo'lsam, 3 kun juda yam band bo'ldim va o'sha 3 kun ichida o'sha birinchi kun ular pasport yuborgan ekanlar, keyin man bir kundan keyin o'qidim. Aybim shu, bir kundan keyin o'qidim va bir kundan keyin o'qiganimdan keyin ularni telefon raqamlari yo'qligi uchun iltimos qildim, O'zbekistondagi telefon raqamingizni bering, chunki sotuv bo'limi xodimlari aloqaga chiqadi degan maqsadda. Shu savolni berganimdan keyin manga javoban advokatimni nomeri, nima savolingiz bo'lsa, advokatim orqali chiqing aloqaga degan bir xabar keldi. Shundan ozgina hayratlandim, nega advokat deb birinchi hayron qoldim, tushunmadim. O'zi aslida mana bunaqada, Olloh ko'nglingizga solmasa, birovga 1000 so'm berolmaysizda, Olloh ko'nglingizga solsa, eng oxirgi narsangizni ham berishingiz mumkin. Endi nasib qilmagan ekan shu singlimizga o'sha uy. Man o'shanda hayron qoldim va o'sha kuni ertalab video ko'rib qoldim va o'sha intervyu bergan ekanlar va o'sha intervyuda qanaqadir bir notanish ayol go'yoki man piar qilganligimni iddao qilibdi va bulardagi qanaqadir bir неблагодарность deysizmi, xuddiki shunaqa muomala qilishyaptiki, xuddiki man ularga должен manda o'sha uyni berishga. Vaholanki man qarzim yo'q ulardan, man shunchaki yordam tariqasida bermoqchi bo'ldim. Va keyin ko'p bir ikkita narsalar eshitdim, endi unga chuqurlashmoqchi emasman, lekin xalq tomonidan yig'ib berilgan pullarni o'zboshimchalik bilan boshqa tomonga sarflanganligini eshitganimdan keyin man keyin o'sha video intervyusini ko'rganimdan keyin ham bulardagi bir злость ichidagi mana bu qanaqadir noto'g'ri manga nisbatan muomalasini ko'rib, keyin xonadonni bermaslikka qaror qildim, chunki mani kategoriyam bo'yicha o'sha ehson qilishga arziydigan inson deb topmadim. Bundan yana bu videoni ko'rib xafa bo'lmanglar, Olloh nasib qilmabdi. O'sha agar balkim siz ozgina sabrliroq bo'lganingizda, so'raganimda raqamingizni berganingizda. Endi siz o'zingizni shunaqa tutyapsizki, xuddiki siz Gollivud yulduziyu, biz sizga o'sha uy berganligimiz uchun bizani biznesimiz zo'r bo'lib ketadiyu, qanaqadir xuddiki biz reklama uchun qilgan. Aslida man siz haqingizda gapirishni ham niyat qilmaganman va albatta agarda man sizga piar qilish xohlaganimda, albatta tantanali ravishda sizga uyni topshirgan bo'lardim. Biz. Umuman bu haqda sir saqladik, bu haqda gapirmadik, shunchaki yordam uchun. Lekin sizni qilayotgan muomalangiz mani ko'nglimni sovutdi va bermaslikka qaror qildim. Lekin o'sha singlimiz uchun ajratilgan, atalgan uyni, xudo xohlasa, iyun oyida eng muhtoj oilaga taqdim qilaman. Qanaqa kategoriyada desangiz, boquvchisini yo'qotgan yolg'iz ona, voyaga yetmagan farzandlari, yetim farzandlari bor bo'lgan, uysiz bo'lgan insonga topshiraman. Mayli, xalq mani lafsizlikda ayblasin, lekin to'g'risini aytadigan bo'lsam, umrimda birinchi marta mana shu va'da qilgan ehsonimni, va'da qilgan, demak, xonadonimni bermaganligim uchun mazza qildim. Chunki Alloh yuzingizni ochdi, o'sha intervyuda mani yomonlabsiz, demak, siz har narsaga tayyorsiz bu narsa uchun, butun dunyodan xafasiz, hamma sizga должен. Bejizga emas deb o'ylayman hamma narsa. Alloh ko'nglimga soldi va to'g'risini aytadigan bo'lsam, sal qoldi noto'g'ri joyga berib qo'yishimga. Biz kuzatdik sizni bir oy mobaynida va sizni xulqingiz, gapirayotgan gapingiz, yashash tarzingiz sizga uy olib berish uchun arziydigan bir sababni ko'rmadim. Butun xalq sizga yordam beryapti, lekin sizdanda muhtojroq insonlarga biz taqdim qilamiz ushbu uyni. Mayli, kimdir mani lafsizlikda ayblasin, lekin mana shu ishni qilganligim uchun mazza qildim. Fikringlarni izohlarda qoldiringlar.